بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بخاريني الأدب المفرد كتاب لردن مبارك حديث لر شرحك imom buxoriy saboqlari ruknidagi diniy ma'rifiy turkum ko'rsatuvining yana bir sonini e'tiboringizga havola etamiz albatta islom dini hayotning hamma jabhasida tozalik va pokizalikni talab etadi jumladan uy joy bunyod etish ro'zg'or tutishlikda ham musulmon kishi qadimdan bir biridan ko'rkam binolarni yashash manzillarini qurishga intilib kelgan o'tgan tariximizga nazar tashlasak ota bobolarimiz sha'n shavkat timsoli sifatida ulug'vor binolarni bunyod etishgan ularning yuksak me'moriy yechimiga shu qadar nozik va san'atkorona yondashilganki oradan necha asrlar o'tsa ham obidalar o'z jozibasini yo'qotmasdan dunyo ahlini o'ziga maftun etib kelmoqda shuning bilan birga ajdodlarimizning obod va ko'rkam yashash joylari manzilgohlari atrofdagilarda havas hissini uyg'otgan zotan payg'ambarimiz muhammad mustafa sollallohu alayhi vasallam ham hovli va uy joylaringizni ozoda tutinglar poklik iymondandir deya ummatlarni poklikka chaqirganlar imchinin poklik ozodalik bor joyga ollohning barakasi yog'iladi shu bois ham nafaqat hovli joylarimizni balki ko'chalarimizni ish joylarimizni ham ozoda va toza saqlashimiz lozim hadisi sharifda Ayşe Allahu anh'a anamızdan rivayet kıladılar. Nabi sallallahu aleyhi ve sellem tanazzafu fa İslam islamı Yani tanazzafu ma stata'tun fe innallaha benel islamı ala nazafati ve len cennete illa nazif. Yani pak bulinler. Zira Allah İslam'ın paklik üstüge bünyat etkendir. jannatga esa haqiqiy poklar kiradir deya marhamat qilganlar demak tozalik ozodalik nafaqat bu dunyoda balki oxiratda ham kishiga manfaat ekan shu o'rinda ta'kidlash kerakki xalqimizning tong sahardan turib hovli girdi go'shtani supurib tozalashi tong sahardan suv sepish kabi an'analari zamirida ham katta bir hikmat bor ya'niki dinimiz islomda aytilganidek sarishtalik joygagina farishtalar keladi farishta bor yerda qut baraka osoyishtalik tinchlik hukmron bo'ladi shuning uchun ham islom mo'min musulmonlarni pokizalikka undaydi oilada ta'lim dargohlarida o'g'il qizlar tozalikka o'rgatiladi qolaversa ulug' ajdodimiz imom buxoriy hazratlarining al adab al mufrat asarida ham manzillarni pok pokiza saqlash isloh qilishga doir bir qator sahih hadislar bitilgan mazkur hadislarni o'qib o'rgansak ishonamizki faqat yaxshilikka ezgulikka ega bo'lamiz bu galgi sabog'imiz muborak hadis shariflarda musulmonlarga ko'rsatma sifatida kelgan manzillarni isloh qilish va pokiza saqlash mavzuiga bag'ishlanadi muxlislarimizga yaxshi ma'lumki ko'rsatuvimiz an'anasiga muvofiq o'rganishni niyat qilgan yangi hadisdan avval o'tgan darsimizda sharhlangan hadisni tomoshabinlar yodiga solish maqsadida takrorlab o'tamiz abu hurayra roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi rasululloh sollallohu alayhi vasallam shunday dedilar albatta olloh uch narsadan rozi bo'ladi va uch narsadan rozi bo'lmaydi uning o'zigagina ibodat qilib hech narsani unga shirk keltirmasligingiz allohning arqonini mahkam tutishingiz hamda Alloh ishingizga boshliq qilib qo'yganlar bilan xolisona nasihatlashishingizdan rozi bo'ladi sizlardagi dedi dedini ko'p savolni va molni zoya qilishni yoqtirmaydi biz yuqorida ko'rib o'rgangan hadisi muborakni abu hurayra roziyallohu anhu rivoyat qilar ekanlar jonimiz fido muhammad mustafa sollallohu alayhi vasallam olloh taoloning uch narsani yaxshi ko'rishi undan rozi bo'lishi va uch narsani yomon ko'rishi va u ishni bandalari qilishligidan norozi bo'lishini bayon etdilar hozirgina takrorlangan hadisga e'tibor qiladigan bo'lsak unda kishilarning iymoni atrofdagi odamlarga hamda alloh taolo tomonidan berilgan noz ne'matlarga munosabatning nozik jihatlari ko'rsatib berilgan shu ma'noda bugungi sabog'imiz uchun ham har birimiz alohida e'tibor qaratishimiz kerak bo'lgan mavzu tanlangan ya'ni kishi o'zi yashab turgan manzilini isloh qilishi pokiza saqlashga doir hadislarni o'zbekiston xalqaro islom akademiyasi talabalari ishtirokida o'rganib sharhlashga harakat qilamiz marhamat hadis bilan tanishamiz zayd ibn aslam otasidan rivoyat qiladi umar ibn hattob minbarda turib ey odamlar turar joylaringizni isloh qilinglar mana bu ilonlarni ular sizlarni qo'rqitmay turib qo'rqitinglar albatta ularning musulmonlari sizga ko'rinmaydi ollohga qasamki biz ularga dushman bo'lganimizdan buyon do'st bo'lganimiz yo'q dedi hazrati <im> umar ibnun hattob roziyallohu anhu minbarlarni ustida <-same> turib mo'min musulmonlarga aytdilar ya'ni turar joylaringizni isloh qilinglar isloh degani o'zgartirish degani isloh degani yaxshilash degani isloh degani bir holatdan ikkinchi yaxshi bir holatga o'tqazish degani hazrati umar ibn hattob roziyallohu anhu ya yuhannas deb boshladilar ey odamlar ya'ni bundan anglaniadiki bu hadisni mazmuni o'ta darajada e'tiborlik aytdilarki joylaringizni isloh qilinglar mana bu ilonlar sizlarni qo'rqitmasdan turib sizlar ularni qo'rqitinglar bularning musulmonlari sizlarga ko'rinmaydi biz bularga dushman bo'lganimizdan buyon bular bilan do'stlashganimiz yo'q dedilar bu hadisi muborakni juda e'tiborli ikkita nuqtasi bor birinchi nuqtasi hazrati umar roziyallohu anhu bu hadisda odamlarni joylarni isloh qilishlikka o'ziga mos sharoitni yaratishlikka undadilar zero mana bugungi kunda yurtimiz bo'ylab juda ko'p islohotlar bo'lyapti mana shunday islohotlarning qatorida diniy sohada ham islohotlar bo'lyapti masjidlar obod etilyapti masjid tahoratxonasidagi sharoitlar aksariyat musulmonlar ko'p yashaydigan mamlakat mintaqalardan ko'ra yaxshiroq bo'lyapti bizni xosaan bizni shu diyorimizda yurtimizda endi shundan ilhomlangan ko'p odamlar xonadonlarida tahorat uchun sharoit g'usl uchun sharoit boshqa va hokazo shunaqa yaxshi sharoitlarni vujudga keltiryaptilar nimadan bu bu albatta hazrati umarni mana bu aytgan hadisi muborakdagi gaplaridan demak mo'min musulmon inson o'zi uchun qulay sharoit yaratish kerak demak qulay sharoit insonning hayotidagi saodat manbasidir lekin shu o'rinda bir narsani aytib o'tishligimiz lozim bo'ladi ba'zi ba'zida uchrab turadi ba'zi xonadonlarda ayollar uchun umuman sharoit yaratilmaydi o'sha idish tovoq yuvishlik sharoiti bo'lsin yoki kir yuvishlik sharoiti bo'lsin yoki inson o'ziga qulay bo'ladigan bir sharoit bo'lsin bular qilinmaydi bu narsa juda judayam xato musulmon uchun aybli bir holat hisoblanadi hazrati umar ibn hattob roziyallohu anhu uylaringizni isloh qilinglar deganda demak uylarda o'zingiz uchun yaxshi bir sharoitni yaratinglar dedilar ikkinchi e'tiborli judayam muhim bir nuqta bu uylarni isloh qilingandan keyin u uylarda yashaydigan turli tuman ilon yoki boshqa shunga o'xshash zarar zararkurandi hasharotlardan uyni toza pokiza ozoda tutish hisoblanadi musulmonlar ko'p yashagan mintaqalardan birida qadimgi bir davrlarda katta katta baland gumbazli masjidlar bunyod etilgan u masjidlarni baland gumbazlaridan qandillar osib qo'yilgan u qandillar odam bo'yi yetadigan miqdordagi joyda bo'lgan ammo shu joyda shag'amlar yonadigan bir vaziyat bo'lgan shuni orasida tuya qushi tuxumi qo'yib qo'yilgan nima uchun agar tuyaqushning tuxumi bor joyda o'zidan nur taratadi insonlarga ziyon qilmaydi lekin u nur hasharatlarni o'rgimchaklarni o'zidan haydaydi demak baland gumbazdan osib qo'yilgan qandillar hasharatlar ing qurib olmasligi uchun o'rgimchaklar ing olmasligi uchun tuyaqushning tuxumidan foydalanilgan bu ham bizning ajdodlarimizni mo'min musulmonlarni hayotdagi tajribalaridan olingan o'zi umuman dunyo hayotida inson yashaydigan joyini turli tuman chayon ilon shunga o'xshash zarar zararko'randa hasharatlardan pokiza saqlashi insonni o'zining hayotiga manfaatli chunki uyda ayol kishi bor bolalar bor qari keksa yosh tabarruk yoshdagi ota onalar bor ularga zarar zararko'randa hasharatlarning aziyat berib qo'yishi juda yam katta balo ofatlarga sabab bo'lib qoladi shu uchun ham hazrati umar ibn hattob roziyallohu anhu ilonlar sizlarni qo'rqitib charqib aziyat berishidan oldin ularni sizlar qo'rqitinglar toki sizlarni yashash manzillaringlarni ular maskan deb bilmasin kelib qolmasin degan mazmunda aytdilar yan aytdilarki ularni musulmonlari bizga ko'rinmaydi ya'ni insonga do'st bo'ladigan aziyat bermaydigan zarar kuranda bo'lmaydigan ilon bor bo'lsa ham musulmon odam bilan birga yashamaydi u musulmon odamni ko'ziga ko'rinmaydi o'sha alohida bir joylarda yashaydi shu narsani hazrati umar ib hattob roziyallohu anhu eslatib o'tdilar albatta bunda musulmon inson uchun juda katta hikmat bor bu hikmat shundan iboratki musulmon odam har doimo nafaqat doimiy yashaydigan uy joyi balki rasululloh o'sha safarga chiqib otlanib karvon saroylarda tunab qoladigan yoki bo'lmasa vaqtinchalik bir chodir tikib bir kun yarim kun qoladigan insonlarga ham mana shunday hadis muboraklardagi so'zlarni aytganlar musulmon inson har doimo yotadigan joyini yashaydigan joyini bir kunlik bo'lsin o'n kunlik bo'lsin doimiy bo'lsin obod qilishlikka isloh qilishga turli zarar zararkulandalardan ihoda qilishlikka buyurilgan mana shunda musulmon insonni hayoti saodatga to'ladi hurmatli tele tomoshabinlar bugun o'rganishni maqsad qilgan hadis sharhi bilan tanishdingiz endi ko'rsatuvimizning hadisdan o'rganiladigan odob va nasihatlar rukniga navbat berib undan keyin o'zbekiston xalqaro islom akademiyasining iqtidorli talabalaridan ushbu mavzuga doir fikr mulohazalarini birgalikda tinglasak hadisdan o'rganiladigan odob va nasihatlar poklik pokizalik islom dinining muhim talablaridan biridir toza ozoda joyda farishtalar qo'nim topadi farishtalar qo'nim topgan yerda esa albatta qut tinchlik xotirjamlik bo'ladi kishi o'zi turar joyini isloq qilishi lozim Isloq qilingan yerdan esa turli zararkunandalar chekinadi bexavotir yerga aylanadi kishi zohiriy nopokliklardan saqlanish bilan birga botinini ham pok tutmog'i lozim chunki botiniy illatlar kishini nafaqat bu dunyoda halokatga boshlaydi balki oxiratda ham alamli azobga duchor bo'lishiga sabab bo'ladi poklikni istovchi qalb go'yo bir oshiyon farishtalar qo'nadigan makon gina hasad kibr g'araz g'azab kabi kasalliklar bilan illatlangan qalbda farishtalar qanday qo'nim topsinlar imom g'azzoliy islom dini poklik ustiga qurilgan shu sababdan ham mo'min musulmon har bir ishni poklanishdan boshlaydi o'zi yashab turgan manzilini ozoda saqlashga intiladi darvoqe musulmonlar asrlar davomida ariq daryo va dengiz suvlarini pokiza saqlashni o'zlarining burchlari deb bilganlar qur'oni karimda ham dengiz daryo va ariqlarni ifloslantirmaslikka chaqiriladi biroq keyingi davrlarda ming yillar mobaynida asrab kelingan an'analarga putur yetmoqda daryolar dengizlar hatto okeanlar suvlari bulg'anib ona tabiatimiz zarar ko'ryapti suvdagi mavjudotlar esa borgan sari qirilib turi kamayib boryapti iqlim o'zgarishlari nafaqat inson salomatligi balki iqtisodiyotning qariyb barcha sohalariga salbiy ta'sir o'tkazyapti tuproq suv havo va boshqa narsalarni toza saqlash ularni ifloslanishiga yo'l qo'ymaslik va sog'liq uchun zararli bo'lgan narsalardan saqlanish kabilar shariatimizning buyrug'idir muos ibn jabal roziyallohu anhudan rivoyat qilingan hadisda rasululloh sollallohu alayhi vasallam uchta joyga suv o'zanlariga serqatnov yo'llarga hamda soya salqin yerlarga axlat tashlab la'natga qolishdan qo'rqinglar deganlar abu dovud rivoyati bugungi kunda shaharlarimiz hatto qishloqlarimizda ham chiqindilarni tashlash uchun maxsus joylar barpo etilgan shunday bo'lishiga qaramay ko'cha ko'ylarimizda turli chiqindilarga ko'zimiz tushadi albatta bu kishilarning madaniyati ta'lim tarbiyasi bilan bog'liq shunday ekan avvalo oilada hamda ta'lim muassasalarida tozalik bobida har qachongidan ham ko'proq nasihatlar qilishimiz bugungi kunning dolzarb masalasidir payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bir hadis shariflarida de bunday deganlar bir odam yo'lda ketardi juda qattiq chanqadi shunda quduq topib unga tushdi va suvdan ichdi so'ng quduqdan chiqib qarasa bir it chanqaganidan tuproqni yalardi u odam o'zi qanday chanqagan bo'lsa u ham shunday chanqaganini o'ylab quduqqa qaytib tushdi mahsisda suv olib chiqib itni sug'ordi alloh taolo u odamning gunohlarini kechirdi rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan rivoyat qilingan quyidagi hadisda shunday deyilgan qaysi bir musulmon kishi biror ko'chat yoki ekin eksa keyin undan qush yoki inson yoxud biror jonivor yesa ekkan odamga sadaqa savobi yoziladi imom buxoriy rivoyati demak bizlar o'zimiz yashab turgan joyga va mahalla ko'ylarga turli daraxt ko'chatlarini ekib obod qilsak bundan nafaqat insonlar balki qushlar ham manfaat topadi hadisi sharifda aytilishicha ekilgan har bir daraxtning aytayotgan tasbihi o'sha daraxtni ekkan kishining nomai amoliga yoziladi hamda uning mevasidan boshqalar yesa yoki ya soyasida o'tirsa ekkan kishining amal daftariga sadaqa savobi bitib borilaveradi qisqacha aytganda atrof muhit va hovli joylarimizni ozoda bo'lishiga harakat qilmog'i lozim alloh taolo barchamizni yashab turgan manzilimizni isloh qilishga tozalik va ozodalikka rioya qilishga noyil qilsin payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam uylaringizda axlat chiqindilarni qoldirmang chunki axlat chiqindilar jinu shaytonlar xush ko'rib o'tiradigan joylardir deganlar poklik deyilganda inson faqat o'zini poklab yuradi degani emas aqlli hushyor insonlar zimmasiga tabiatni toza va pokiza saqlash hamda atrof muhitni muhofaza etishda katta mas'uliyat ham yuklangan muozi ibn jabal roziyallohu dan rivoyat qilinadi rasululloh sallallohu alayhi va sallam shunday dedilar uchta la'nat keltiradigan ishlardan ehtiyot bo'ling suvlarda yo'l o'rtasida va soya joylarda hojat chiqarish abu dovud va ibn mojar rivoyati ko'rinib turibdiki islom naqadar ulug' din u barchamizga yashayotgan joylarimizni manzillarimizni ozoda ichimlik suvimizni toza hamda tanamizni pokiza saqlashga buyuradi toza joyda insonga ziyon yetkazadigan ko'zga ko'rinadigan va ko'rinmaydigan narsalar bo'lmaydi alloh taolo barchamizni yashab turgan manzilimizni pokiza saqlashga yetkazsin sizlar bilan o'rgangan hadislarimiz kishi o'zi yashab turgan manzilini isloh qilishi va ozoda saqlash mavzuiga bag'ishlandi ushbulardan hamma o'ziga kerakli xulosani chiqarib manfaat oladilar degan umiddamiz muhtaram tele tomoshabinlar barchamizga ushbu saboqlarning manfaatli bo'lishini allohdan so'rab bugungi o'rganilgan hadisni yana bir bor takrorlab o'tamiz zayd ibn aslam otasidan rivoyat qiladi umar ibn hattob minbarda turib ey odamlar turar joylaringizni isloh qilinglar mana bu ilonlarni ular sizlarni qo'rqitmay turib qo'rqitinglar albatta ularning musulmonlari sizga ko'rinmaydi ollohga qasamki biz ularga dushman bo'lganimizdan buyon do'st bo'lganimiz yo'q dedi qalblarga islom ma'rifatining singishi yo'lida qilayotgan say harakatlarimizga alloh taolo barakot bersin nasib etsa siz azizlar bilan buyuk muhaddis imom buxoriy hazratlarining al adab al mufrat asarida kelgan hadislarni o'rganishni davom ettiramiz degan niyatda siz bilan xayrlashamiz yana zangori ekran orqali diydor ko'rishguncha salomat bo'ling vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakatu